Salom hammaga, do'stlar. Hozir bugun Sanjar do'stim bilan, Cosmo Unique bilan yangi o'yinni o'tamiz. Xo'sh, mana start. Birinchi raundimizda biza ikki kishi bo'lib, yordamlashib, bir-birimizga mana shu Qamoqxonadan stagedan chiqib ketishimiz qochishimiz kerak. kerak bo'ladi. Mana man shundoq tursam, Eris, siz kelingchi, man sizni sakrataveraman, tepamdan sakrasangiz kerak, Eris, siz. Ha, mana. Eris tepamga chiqib, Chiqdim. qani, 1 2 3. Endi 1 2 3. Ha, chiqmadi. Ay, qaytadan, Siz- qaytadan man siz tepamga chiqasizmi? chiqish kerak o'zi. Siz Siz chiqasizmi? chiqaman, chiqaman axir. Siz Ha, turing bo'lmasa, qani, siz давай. turing, siz. Давай. 1 2 2 3. 3. Qolmadi. Yeah. Keling, boshqatdan, давай, ozgina qoldi, давай. 1 1 2 2 3. 3. Ha! Ha! Oh! Yaxshi. Zo'r. Ketdik, Birinchi ketdik, birinchi ketdik. etapdan o'tdik. Ketdik. Birinchidan ikkinchi. o'tib oldik, birinchidan o'tib oldik. Bu Ana endi qizil- man blueman, man bunga Bo'ldi. tegishim Bu kerak, вообще siz oson unga. ekan bu. Mana ikkinchisi ham bo'ldi. И bunisida hozir Nima qilish kerak? Xo'sh, siz borishingiz kerak edi. Siz mani tepamga borib, qizilga chiqishingiz kerak bo'ladi. Xo'sh, mana Ha. narvonni menga O'tdik. berdingiz. Narvondan Bir, uchdan chiqing. Bundan ham o'tdik. Xo'sh, mana 5% hozircha o'yinda 5% tugatdik. O'yinda Ha. hozircha 5% tugatganmiz. Xo'sh, Biz yo'l Ma- qurar ekanmiz. Bularda yo'l qurib, xo'sh. O, mana bitta qizil, bitta ko'k bo'lishi kerak menimcha. Mana ikkita narsamiz qoldi. Va endi o'taveramiz, sakraymiz, sakraymiz. Eris, kelavering. Ha, bitta Mana bunaqa qoldingiz. sakrab o'tib ketamiz, sakrab o'tib Рисковать ketamiz. qilmaymiz biz, рисковать Рисковать qilmaymiz. qilmaysiz. Kelavering, рисковать ni man qilamanda. Voy, mana o'tdik, xo'sh. Так. Ana endi siz menga Ochib berib turaman, ha. bosib Yuring. turishingiz kerak. Ana endi man Narigini borib, siz bosib. Yo'q, sizga bunisini olib ochib turishim kerak. Endi men yana bunisini bosaman. Jobdarbek bo'ldi. Siz endi uni bosib O'ting. turasiz. Hop, O'ting. mana o'tamiz. И biza blueni bosib turamiz. Rahmat sizga, yaxshi O'tasiz. inson. Muncha Shunaqa qilib juda ham yaxshi insonsiz. Muncha yaxshi inson emassiz siz. Deb desam ishonmang yana. Sakrashimiz kerak, sakrashimiz kerak, tez kelyapti. E, o'ldim man. Eris, nima bo'ldi? E, лох Eris, ekanman. ehtiyot bo'lib, ehtiyot bo'lib, ehtiyot bo'lib, sekin kelishingiz kerak. E, Eris, siz o'zingizni qizilingizga sakrashingiz kerak. Qizilingizga tushunmabman-da sakrashingiz shuni. kerak. Mana hozir boshqatdan mana. Mana O'tdim mana. boshqatdan qizil. E, o'ldim yana. Bu qiling, bu Eris, nima qilyapsiz? E, Bu oddiy. o'tibmiz, ha. E, o'tdingiz siz. Keldi, keling, keling. Bu lozim. Eris, endi bundan ehtiyot bo'lib o'tishingiz kerak. Man Hozir. o'tishim kerak ekan, a, birinchi. Yo'l E, ko'raman. mana bo'sh joylarni, zonalarda topib sakrashimiz kerak bo'lyapti. Hozir mana katta joyga kelib, e, mana man bir Ha, balo o'tdim. bo'lib kirib O'tdim. ketdim. Ya. Qaydargi xonadan paydo bo'lyapmiz. Eris, bunisi yomon ekan, Erisbek. Siz ham tezroq E. kelishingiz kerak. E, o'ldingiz ha. E, xo'sh, mana bu yerdan o'tish kerak. Sakrab, sakrab, loyga belandi deb ehtiyot bo'lib, o, mana Osmon o'tdik, yo'li keldi, o'tdik, o'tdik. o'tdik. Blue o'tdi. Xo'sh, siz Qizil hozir man buni bosib bosib turaman. o'tirishingiz kerak. Qizilni bosib o'tirsangiz, bu yoqqa sirli yo'l chiqyapti. Bu yo'ldan man ketishim kerak. Ehtiyot Hozir bo'lib sizni ketishim sotib kerak. yuborolmaymanmi? Pastda- Sizni sotib yuborolmaymanmi hozir? Yo'q, unaqa qilaringizni qilmang, qilmang endi. Ha, ana endi man bosib turaman, siz kelasiz. Ana endi man hozir sizni qila olmayman, sotib yubora olmayman. Qilasiz, Hammalari qilasiz. qilaman. Akajon, qilasiz. Voy, man endi qilgandim, sakraganingizga oxirgi sekundda sakrashga ulgurdingiz. Ha, bo'pti, bo'pti. Ha, Nimani так, qilamiz? ranglarni Так, bir, birinchi ikki, qizilni uch. bosaman, siz o'tarkansiz. Keyin O, sariqni Ana bos, endi ikkinchi yashilni yashil, bosaman. yashilni, yashilni bosishingiz Bosdim. kerak. Ana endi Ko'kmi? blueni bosishingiz kerak, Aha, sariqni bosishingiz kerak. sariqni bosdim. O'tdingiz. Вот, ana endi Endi bo'ldi. siz qilasiz. Ana endi menga yetib turasiz. Birinchi qizil, Qizil, yashil, yashilga keldik, ko'k, ko'kka, sariq. и sariq. O, Hoppa, tabriklaymiz, o'tdik. tabriklaymiz. O'tdik. Xo'sh, ana endi bu yerda ko'prik ketyapti, ko'prik siz ketyapti. Mana chiqarkansiz. endi u narigi tomonga, mani narigi tomonga olib borishingiz kerak. O, mana sek sekin. Borganda to'xtataman, aytsangiz. Titanik bo'lib ketyapmiz. Aytsangiz Mana to'xtataman. o'rtaga bitta to'xtating, o'rtaga bitta to'xtating, man aura farming qilaman. Bitta o'rtaga to'xtating, o, aura. O, o, orqaga qaytarkan Qaytib uni. kelgan. Oldiga, oldiga, oldiga. Oldiga, oldiga, oldiga keling, orqaga. E, qaytmayapti, ketmayapti ya. Yo'q, yo'q, to'xta. Voy. E, oldiga ketmayapti ya bu. Siz o'ynayapsiz скорость bilan. Yo'q, Скорость bilan o'ynamang. o'zi shunaqa ekan, ha. Qayta qilingchi. Bo'lsin. Amal ketamiz, tegma endi boshqa. Jim o'tiring endi. Ya unaqa qilmangda endi. Bo'ling endi, tezroq o'tingda. Bo'ling endi. O'ldingiz. O'laman-da. Man chiqay endi. Xo'sh, mana qaytadan. Yo'q, bu qizilga siz, man narigi tomonga o'tib, man narigi tomonga blue deb bosaman. Ha, davay, qani, bosdim. Mana ketyapmiz, sekin ketyapmiz. O yaqiniga kelmang, yaqiniga kelmang Eris. Siz u naryoqda turavering. Ha, bo'ldi. Yaqiniga kelmang, sekin biz o'tyapmiz. Va mana keldik, ana endi biz pul qilamiz buni. Xo'sh, ketdi. Mana sizga jo'natdim. O siz chiqishingiz bilan men o'zimga qaytarib olaman yana uni. O'zi mana chiqaman da men. Xo'sh, mana to'xtating. O'yinimizni 14 ta chiqib oldingizmi? Ha. Ha, mana kelyapti. 14%ni hozir tugatibmiz o'yinimizni. Hali bizda yana oldimizda 86% bor. To'xtating-da. Xo'sh. Bo'ldi. Sakrab olishingiz kerak. Mana 2 kishi o'tib oldik. Xo'sh, ana endi bu yerda nima qilamiz? Siz tepaga tepangizga sakrayman man Eris sizni. O, mana cho'tka. Ana endi siz narvondan chiqishingiz kerak. Narvondan. Ana endi tepada sizga narvon berdim. Tepada toshna qiziliga menga bering endi buni. Mana undan chiqsa, ana unaqa qilmang-da. Xo'sh, mana endi men sizga bosib o'tiraman. Ketdik. Mana ketdik rounddan. O'tdik mana eson-omon. Mana bu qizil ekan. Drop the key in here deyapti. Xo'sh, men kalitni olaman. Ana endi men kalitni bu yoqqa tashlashim kerak ekan. Yo'q, mana sen kalitni tashlaysizmi? Yo'q, menda unaqa emas. Siz bekor tashlab yubordingiz, u eshikni ochishingiz kerak emasmidi? Kalitni u men eshikni ochib keyin kalitni tashlab olishim kerak edi. Voy. Men ketdim, короче. Ana, matda qizil bor edi-da, siz narigini ochishingiz kerak edi. Qarang, bir narsani bosdim. Ha, bo'ldi, ochdi, молодец. Bo'ldi. O'zi qoida bo'yicha shunaqa bo'lish kerak ekan. Kalitni siz ololmas ekan. Ketdik. Xo'sh, mana ketdik. Nima qilyapti? Bu nima qilish kerak ekan bunda? Xo'sh, mana bundan birinchi men o'taman menimcha. Siz yuz o'ta olmaysiz bundan. Qani? Ana endi men nima qilaman? Endi o'tinchi siz o'ta olasiz. Yo'q, o'lib ketdim. Hozir bir nima qilish kerak bu yerda. Bir nima qilish kerak. Men bilan birga o'tishingiz kerak. Qani? Qani? Ha. Ketdik. Ha, ketdik. Men tursam bu liniyada bu liniya nima bo'lar ekan? Tirik ekan. Ana siz birinchi o'tgan. Sizga ta'sir qilmas ekan. Xo'sh, ana endi bu yerda bizga blue kerak. Blue olish uchun buni menga olib kelishingiz kerak siz Eris Gaming. Mana o itga borib qo'yish kerak menimcha buni. To'xtang, Eris Gaming. Siz buni menga olib kelishingiz kerak. Ha, mana shotki. Endi buni men olib borishim kerak bu yoqqa. Tak. O, endi siz kiring. Ana endi narigini siz olib kelishingiz kerak menimcha. O, bu yoqqa olib keling endi. Eris rosa vaqt oldingizda o'zi ham bor-u. Nimaga? Desam ishonmang. Mana Eris olib keldi. Hozir endi biz nari buni olib ketishimiz kerak nari yoqqa. I Erisbekka yo'l ochib beramiz. Erisbek, nima qilyapsiz siz? Nima qilyapsiz? Ha, endi shunaqa bo'lyapti-da. Nima ekansiz siz? Kun ekansiz. Sekin olib kelamiz eshik. Bu eshik ham o'zi ham nima ekanda, bond strong ekanda. Ikkita odam bitta joyga kelsa keyin ochilar ekan. Pling qilib. Tak, Eris endi menga yordam berishingiz kerak menimcha, biron nima qilib. Bu yerda nima deyapti? Stack at this stage deyapti. Eris, siz men bo'lishim kerak ekanda, batta demak. Siz meni tepamga sakrashingiz kerak, Eris. Ha, siz Yo'q, meni tepam. Ha, meni tepamdan sakrashingiz kerak. Bu nima deyapti o'shanga o'yin bu sekin. Ha, ozgina yuring. Ana endi men yuring sekin. Yuring. Ha, yuravering sekin. Ozgina. Siz ham sakrashingiz kerak edi-da bittada axir. Sakrab bo'lmabdi-da. Qani? Ha. O, yuring ozgina. Ha. Ha. Sakradim. Ana. Ana endi bunda men qilishimiz kerak. Sekin siz kelsangiz, ha. Ha, sakrang. Ay, bo'lmadi. Siz sal shoshildingiz. Nima sakramadingiz? Man. Xo'sh, mana Erisni tepasiga chiqamiz, sekin bitta-bitta dindagi evimizga kiramiz keyin. Xo'sh, mana biz hozir endi narigi tomonda qilganimizni qilamiz. Men uni tepasiga chiqaman, bitta-bitta qilamiz, dindagi apamizga kiramiz. O'lib ketyapsiz-u, do'stim. Bitta ekansizda siz. Siz o'lyapsiz ha. Kunda ekansiz. Siz bitta joyda o'tirmayapsiz, siz tipir-tipir o'tiribsiz-u, kunda ekansiz siz mana. Keling, keling, ha. Xo'sh, xo'sh, mana Bir, tepaga chiqib, ikki. sekin bitta bitta yurish kerak-da, bitta bitta. Siz qayerga ketyapsiz? Bitta siz, bitta man, bitta siz, bitta man borishimiz kerak. Ikkalamiz Siz hozir. shoshilyapsiz O'shanga- ya. Ha. Konsistensiyani qilish kerak. Ha, bitta siz, ana, Bir, ha, ha, bir, ha, bir. ana, ha, turib bitta bitta bosing. Sakrang, sakrang, sakrang. Bo'ldi, bo'ldi. Zo'r. Endi. Zo'rg'a o'tib oldik o'zi ham Yaxshi. baytdan stak bo'ldik 1 minutga. Bitta qanaqadir qizil narsa bor ekan. Ha, ochdim men endi. Mana qizil narsa bo'lsa, baytda yana qanaqadir blue narsa bor ekan. Buni tepasiga man kirishim kerak ekan. Ikkalasi ochiladi. Xo'sh, baytda biz labirintga kelib qoldik hozir. Labirint. Siz u yoqdan keting, men bu yoqdan ketaman. Hozir ana endi labirintdan esga qo'shimiz kerak ekan. O, baytda siz kelishingiz kerak ekan, Erisbek. Keling bu yoqqa. Boshidan keling qaytadan. Mana mana bu yoqqa keling, keling, keling bu yoqqa Eris. Mana siznikini topdim ha. Baytda siznikini topdim. Ha, o'sha. Umidga men qilaman. Siz narigi tomonda bo'lishingiz kerak emas. Qizil naryoqda ekanmi? Ha, mana topdim qizilni. Bo'ldi, bosdim. Nima bo'ladi? Nima bo'ldi hozir endi? Hozir endi yana topish kerakmi ekan? Bo'lsangiz, menimcha qizilni bosib topgan bo'lsangiz, menimcha endi yo'l ochiladi. Endi yo'lni ochish. Mana topdim, keldim. Oxirgi kelishingiz kerak endi, oxirgi. Bo'ldi. Bitta ochildi. Buttons press deyapti. Ha, ko'p ekanda, ko'rdingizmi? 4ta button bor ana. 4ta button bor. Ana eshigimiz ham ochildi. Xo'sh, keyingi raundimiz bizda mana kubiklar bor, ehtiyot bo'lib ketishimiz kerak. Mana men buni nariyoqqa olib o'tishim kerak. Nariyoqqa olib o'tishingiz kerak. Mana men ko'prik yasab berdim sizga. Hop. Sekin metaklos qilib o'tishingiz kerak. Pastga tushib ketadi hozir. Ah. Hozir olib o'taman men buni. Qani, sekin. Qani sekin olib o'tingchi, metakulus bo'lib, xo'sh, xo'sh, xo'sh bo'ldi mana. Ana siz qizilni bosib o'tsangiz, menga bitta ko'prik chiqadi menimcha. Ha, buni faqat tushirib qo'yishim kerakmikin mana yoqqa? Tushirishingiz kerak menimcha, tushirishingiz kerak, tushiringchi. Tushiring endi. Tushmayapti. Ha, mana. Ha, endi menga sizga tekin ko'prik bo'lar. Ana endi ko'prik. Endi siz buni bosib o'tirsangiz, men buni olib o'taman. Endi men buni bu yoqqa tushirsam, mana sizga ko'prik bo'lishi kerak. Ochildi. Mana bo'ldi. Tak. Oy, dod, mana nimalar bo'lyapti? Tak, hozir bitta nima qilamiz? Knopkalarni bosib chiqishimiz kerak menimcha. Eris. Har bir knopkani siz o'zingizni knopkangizni bossangiz, men o'zimnikini bosib chiqaman. Men bosyapman, bosyapman. Xo'sh, mana bo'ldik, hammalarni ochildi. Yap-yashil ko'rdik. Ana endi bu yerdan ehtiyot bo'lib ketishimiz kerak. Men o'zimni o'ynamdan, siz o'zingiz o'ynangizdan ketishingiz kerak bo'ladi. Bitta neytral o'yni ham bor ekan. Xo'sh. Blue, ko'k. Ko'kka kelyapmiz, oxirida ko'kdan chiqamiz. Ochildik. Tak, ana endi press the keys deyapti. Bu yerda nima qilamiz? Bu yerda paintimiz ham bor ekan. Qanaqasiga paint qilamiz? Oq, oq, oqga bo'lab tashlarkanmiz hammasini. Yoki yashilga bo'lab tashlaymiz. Xo'sh, bu qanaqa nima, qanaqa qilib solve qilish mumkin bu narsani? Hammasini menimcha oqqa bo'yab chiqamiz. Raqamlar chiqadi ichidan. Ha, mana 417 chiqdi mendan. Ichidan raqamlar chiqar ekan, oqqa bo'yasangiz. Men o'shani bosaman. 72. 417. 96, 72. Enterni bosasiz. Ha, bo'ldi. Men bosib bo'lgan ekanman o'zimnikini. Xo'sh. Nima Bu yerda qilish nimalar bo'lyapti? Ana endi bu yerda menimcha bu yerda blue ko'ryapman, buni olish kerakmi? O, nimanidir pick up qildim, tuzatish kerak ekan, nimanidir tuzatish kerak. O, mana men keldim. Ha, bu atyorka bilan buni ochishimiz kerak ekan. Men bu o'zimnikini mayatdan topdim. Ha, mana topdim Ana mana. topib keldingiz. Ana endi ochishingiz kerak. Qani? Ochildi menimcha, ha? Ochildi. Ketdik. Ha, mana ochildi. Seniki? Hozir endi bu uyda, xonada hozir men kirib, mana menimcha ularni tashlashim kerak, bokslarni. Men ham tashladim. Мост qurishimiz kerak ekan, мост. Xo'sh, mana bokschalarni tashlayapmiz. O, mana chiqdi. Har birini bitta-bitta tashlashimiz kerak bo'lyapti hozir. Bir-birimizga, ikkalamizga Keyin yo'l o'rtadan yo'l keyin qurishimiz. o'rtadan o'tib ketamiz. Bitta-bitta Ketdik. sakrab o'tish kerak bo'lyapti. Yurib o'tib ketaverar ekanmiz, manimcha. O'tib o'tib ketdik. Ha, hurra, bo'ldi, O'tdik, o'tdik. o'tdik. Xo'sh, mana shu xonada ham bitta narsa bo'lishi kerak. Uni topishimiz kerak. Xo'sh, man bitta surat ko'ryapman, ana rasmni. Rasm Ha, buni yasash- rasmda man ola ekanman. Rasmda siz olar ekansiz. Yo'q, mana- Erisbek, borib oling. Man mana blueni oldim. Siz mana bu Qizil redni rasmni olishingiz oldim. kerak. Так, Oldim. endi man buni olib kelib bunaqa qo'yishim kerak menimcha. Bir-biriga Yo'q, mosiga gap- qo'yar ekansiz. Mana matga qo'ydim man. Mosiga qo'yishimiz kerak, demak. Topdim bunisini Manda ham. kichkina rasm. Mana Kichkina matda rasmni yotuvdim. man bu yoqqa Mana, mana, mana uni qo'yaman. oling. Mana yotibdi. Mana, mana uni oling. И mana man topdim. Bangkok. Starry Nights'ni qo'ydik. И mana eshigimiz ochildi. Ochildi. Xo'sh, mana biz kutubxonaga kelib qoldik. Kutubxonaga umrimizda kelmagan, mana o'yinda kelib qoldik. Mana men hozir 10 raqamini ko'ryapman. 10 qizilda belgilangan. 8 qizil, 9 mana blue. Pull the books in order deyapti. Ha, kitoblarni order bilan. Xo'sh, men birinchi o'zi birni pull qilaman. Siz endi Ha. ikki qizil mana bu yerda. Erisbek, keling bu yoqqa. Qizil, ha. Birni qildingizmi? Ikkini siz torting. Ha, men ikkini tortdim. E, uchni men tortaman. Ana to'rtni siz tortasiz. Mana to'rt bu yoqda. To'rtni tortdim. Endi 5. 5. 5, mana 5 chap tarafingizda. 5. Buni topdim man. 6ni Buni ham tortdim. torting siz. Navbat bilan 7 ni man tortaman. E, 8ni Sakkizi. siz tortasiz. E, 8ni torting. Tortdim, tortdim. E, 8ni torting. Shunda tepaga qarab turib tortasiz. Tepaga qarab turib, ana 8. Tortdim, 8 tortdim. tepaga qarab turib torting. 10 ni tortdim. Yo'q, bu tortilmagan deyapti, tortilmagan. Ana Bo'ldi. bo'ldi ana endi. Xo'sh, ana biza, do'stlar, bugungi o'yinimizni 36 foizini tugatdik va shu yerda videomizni to'xtatamiz. Ha, agar keyingi Erisbek? qismlarni ko'rishni xohlasangiz, like va подписка bosib keting. Keyingi qismlarni ko'rishguncha xayr. Shu joydan davom ettiramiz. Да, shu joydan davom Sog' omon ettiramiz. bo'linglar. Xayr. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.